O, mazza qildik do'st. Mazza qildik qishloqlar. Ha, kompot, mazza qildik, mazza qildik. Mening judayam uyqum kelyapti. Sen ham yuguring, chopding. Ishqilib charchading. Yo'q, do'stlar, men yo'q, qishloqlar, mening uyqum kelmayapti. Men uxlamayman. Nima, sen uxlamaysanmi? Rostdan aytyapsanmi? Ha. Yo, kompot, sen uxlamaysanmi? Ha, mayli, uxlamasang uxlama. Qani kompot, sen bir kun uxlab uxlamasdan turib bersang, biz senga изумруд beramiz. Yo'q, mayli, изумруд, mayli. Nima, 12 soat, bu judayam oson, qishloqlar. Ha, biz senga ya'ni pul beramiz. Rostdanmi, qishloqlar, rostdan men 12 soat uxlamasdan turib beraman, maylimi? Ha, mayli, agar sen 12 soat uxlamasdan turib bersang, biz senga изумруд lar beramiz. Xo'p, mayli. Agar qishloqlar, agar men 64 ta изумруд berasizlar menga? Ha, albatta 64 ta изумруд beraman. Qishloqlar, agar men 100 kun uxlamasamchi? 100 ta изумруд berasizlarmi? Ha, kompot. Ha. Sen 100 kun uxlamasanmi? Albatta, 100 kun uxlamaman. 100 kun uxlamasanmi, albatta, mayli, biz senga 100 ta изумруд beramiz, agar 100 kun uxlamasang. Ha, mayli. Barchaga salom, sizlar bilan man Kompot. Xush kelibsiz mening yangi videomga. Do'stlar, bugungi videoda men 100 kun uxlamasdan turaman va 100 ta pulga, ya'ni emeraldga ega bo'laman. Qani unda ketdik. Xo'p, Kompot, sen aldamasliging uchun mana kamera qo'yib ketaman. Kameraga teginma. Xo'p. Qanday aldamish. Ha, mayli, ketdi u ham. Do'stlar, endi mana qanday kamera qo'yib ketgan. Do'stlar, endi biz nima qilsak bo'ladi ekan? Endi uxlamaymiz. Qani unda ketdik. Men hozir narsa olib kelib kompyuterga kirib o'tiraman. O, do'stlar, mazza qilib flesh ichib, gamburger, ya'ni sosiska bilan. Yo'q, do'stlar, kanalimda 50 ta obunachi bo'libdi. Obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Xo'p, do'stlar, ertalab bo'ldimi? Стоп, ertalab bo'ldi. Bu degani bir kun o'tdi va yana 99 kun qoldi, do'stlar. Xo'p, kompot, sen uxlamadingmi? Yo'q. Sen nima ertalab turgan, hozir turgan emassan. Ha, o'zim shundayda uxlab oldim. Endi sen 99 kun uxlamasdan turib berishing kerak. Ha, bilaman. Challenge oxirigacha. Bilaman, mayli, 10 kundan so'ng. O, do'stlar, mazza u yoqda uxlab qolmasligim uchun kofelar ichib o'tiribman, do'stlar. Bu ideya degani, ko'rdinglarmi, texnologiya degani, texnologiya. Do'stlar, shuncha kofe ichib tashladim men, nima balo? Buncha kofe. Ehe, atigi 10 kun uxlamasdan turdim. He, do'stlar. Yo, kompot, senga nima qildi? Menmi? Men 10 kun uxlamadim. Nima? 10 kun? Sen 10 kun uxlamasdan turib bersang, sen 10 kun uxlamasdan turib bersang, yana 90 kun qolibdi-da. Ha, 90 kun qilgan ha. 80 kun, 80 kun dedingmi? Ha, qara, kallang ishlamay boshlabdi. 90 kun dedim. Ha, mayli. Mayli bo'pti. Qayerga ketding, житель? Ketib qoldi, do'stlar, житель ham. Ertalab bo'ldi. Endi yana 90 kun uxlamashim kerak, do'stlar. Buni 80 kun deyapman. 35 kundan so'ng. O, do'stlar, yo'qolib qo'ymayman buni. Chiroqlar qo'y. Kompot qo'y, uxlab qolma. Chiroqlarni oldidan ketmasligim kerak. Ko'zim yomon og'riyapti. Ay, ko'zim. Do'stlar, barchaga salom. Sizlar bilan man Kompot. Ko'zimni qaranglar, qizarib ketgan. Kamiga kamera ham qo'yib ketgan. Do'stlar, men mana uyqum kelyapti yomon. Mana buni свет larni oldidan ketmasligim kerak, bo'lmasam uxlab qolaman. Xo'p, nima qilamiz endi do'stlar? O, kravatga yo'q, yotmayman. Kravatni olib tashlayman do'stlar. To'g'risi bor, kravatni olib tashlayman. Yomon uyqum kelyapti meni. Olib boramanda lavaga yoqib beraman. Kerak emas bu kravat. Xo'p, do'stlar. Tong otyapti. 35 kun uxlamasdan turdim. Uxlayman. Yo'q, uxlamayman. Kutib o'tirganda uyqum kelib qoldi. Yana 71 kun bor. 71-kun. U do'stlar, qaranglar, qanday Minecraft reallashib qoldi, qanday g'alati bo'lib qoldi. Xo'p, do'stlar, qanday joyda yuribman men? O, ko'zim Yusuf. Ko'zim qani? Ko'zimni artang, ko'zimni artang. Mana do'stlar ko'zim. U ko'zim chaqnab ketgan ekan. 71 kun. Kampot, qayerdasan kampot? Qara kampot. Qayerdasan, qishloq, qayerdasan? Kampot, bu yoqqa kampot. Qayerdasan qishloqqa, qayerdasan? Kampot, bu yoqdaman, bu yoqqa. Kampot, qishloqqa qayerdasan? Qishloqqa. Kampot, bu yoqdaman, qara. Kampot. Qishloqqa qayerdasan? Kampot, senga nima qildi? Oldingda turibman, eshitmay qolding. Sen yomon uxlaging kelib qolibdi. Bla bla bla. Nima deb tashlading qishloqqa? Ana ko'rdingmi? Nima deyapsan qishloqqa? Gapingga tushunmayapman. Aytdimki senga, umuman tushunmaysan deb. Senga maslahatim, uxlama, tugatding ishni. Yo'q, men tugatmayman. Yo'q, yotoqlar qayerdan keldi? Yo'q, yotoqlar qayerdan keldi? Yo'q, olib tashlaymiz buni. Kerak emas menga bular, kerak emas. Yo'q, uxlamayman men, uxlamayman. Yuzta izmot olishim kerak. Qishloqlar bunga izmotni berib qo'ymasak, bu tentak bo'lib qoladi. Yo'q, izmotni bermaymiz. Qani ko'raylikchi nima bo'ladi ekan. Qishloqlar iltimos shunga beraylik, kompotni ham o'ylaylik. Ko'raylikchi 100 kundan keyin nima bo'lgan? 86-kun. O do'stlar, barchaga salom, sizlar bilaman kompot. Do'stlar, qaranglar qanday mayda bo'lib ketganman. Ana men do'stlar, qanday men belokli uydaman va qilichni olamiz, ozroq olma olamiz yeb olishga va ketdik tashqariga chiqaylikchi. U qandaydir havo yaxshi, bahor kelibdimi? Esdikman, qandaysan, yaxshimisan? Xo'p, dara olamizmi do'stlar? Dara olamiz. U dara qanday edi? Belokdan ekan do'stlar. U olmos do'stlar, olmosni olamiz. Ha, yaxshi, buni ham olamiz. Qishloqqa qandaysan? Gapirmadi qishloqqa. Nima qilamiz endi do'stlar? Mana bu kichikcha qandaysan? Qulog'ing shalpan quloq. Zombi go'shi sehrlangani. Men yaxshi ko'raman. U loy oladigan joy, ketdik yoqqa. Loy olamiz do'stlar. Ana bir stak, 2 stak do'stlar. 2,5 stak. Ana molni qaranglar do'stlar, ko'chadan. Golem qandaysan? Golem. Qoboboni qaranglar, oldida patalam bor. Mana kulgili ekan mol. Do'stlar. Tovuqcha qandaysan? Yo, creeperlarni bobosimi, momosimi kimdir dash qilib. Qochdik. Bular kulgili. Mana chekkinlarni topdim. Ya'ni tovuq grillarni topdim. Grillar, ya'ni ovqat bu. Xo'p do'stlar. Qishloqqa sen nima cho'zilib yotmagansan? Xo'p do'stlar, izmurud. Xo'p, qishloqqa ham kelib oldim. Bir amallab. Xo'p, qishloqqa kelib oldim. Mana daraxtni olamiz. Sen yaramassan, sen. Bilet, sinmayapti. Sinmayapti-ku do'stlar, sinmayapti. Ha, mayli, qo'yib qo'yaylik. Bananlar yeymiz. Bananlar. Oldiga boramiz, hozir bananlarni yeymiz. 99-kun. U do'stlar, qaranglar, qandaydir reallashib qolgan Minecraftga tushdim. Yana reallashib qoldi. O, buni qaranglar, qanday manzara chiroyli. O, zo'r ekan. U robot xuddi men osmon kosmosdamanmi deyman-da do'stlar. Xo'p, nima qilamiz endi? Yo, uhu, qop-qorong'ilashib qoldi. Nima qo'rqinchli bu yer. Yomon qo'rqyapman do'stlar. Anakay zo'r bo'ldi do'stlar, judayam zo'r bo'ldi. O, bloklarmi? Basseyn ekan, basseyn. Kompot, nima bo'ldi kompotga? Qishloqlar, salom sizlarga. Kompot turdingmi? Sen 199 kun uxlamading. Nima, qayerdaman? Qo'rqma kompot, sen quduqqa tushib ketding, biz seni chiqarib oldik. Nima, men boshqa joyda edim-ku. Sen 99 kun uxlamasdan turganing uchun, kallalaring, miyalaring, ko'zlaring og'rib ketgani uchun seni boshing og'rib qolgan. Biz keyin 99-kunda sen quduqqa tushib ketding, keyin biz seni qutqarib oldik. Keyin shu yerga olib keldik, derazalarga olib qo'ydik, uxlab qolding. O, nima qishloqlar, rahmat sizlarga. Sal qolsa o'lib ketadi. O, mening ya'ni pullarimni bermaysizlarmi? Mayli kompot, beramiz. Faqat bunaqa boshqa uxlama, maylimi? Xo'p, qishloqlar. Mening pullarimni beringlar. Mana sening pullaring. O, mana 1,5 stak do'stlar. Xo'p, 99 ta izmurud. Xo'p do'stlar, endi men bir qishloqlar tashlab chiqib kelay. Do'stlar, ko'zlaring sizlar endi sen uxlamaysanmi? Do'stlaringga maslahat ber. Ha, mayli. O, kompot, zombi. Nima deyapsan? Mayli. Xo'p do'stlar, sizlarga maslahatim, bunday ko'p telefon o'ynamanglar, kechqurunlari nima edi? Kechqurunlari Minecraftda uxlamasdan turmanglar, meni ahvolimni ko'rdilaring. Xo'p, bo'lmasam nima qilamiz endi? Sizlar bilan ham xayrlashamiz. Barchaga xayr, sizlar bilan men kompot bo'lib qoldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Keyin kanalimizga like bosib, obuna qo'yinglar. Qishloq zombi kompot. Aldama zombi yoki xayr barchalaringga.